Qishning sovuq kunlarida xalqimiz uchun eng manfaatli videoni Dovud Energy'dan olishingiz mumkin. Xalqimizda shunaqa savol tug'iladiki, quyosh panellarimizni o'zimiz olib o'rnatsak bo'ladimi degan savolga javob: ha, o'zingiz bizdan sotib olib, оптом narxlarda, eng asosiysi оптом narxlarda, chunki подставщик bilan bizni o'rtamizda kamida 1 kilovatida 800 mingdan 1 milliongacha разница qiladi. Bizga aloqaga chiqib, quyosh paneli haqida ma'lumotlarni полный olib, bizda har xil turdagi quyosh panellarimiz, invertorlarimiz va avtomat kabellarimiz bor. Quyosh paneli stansiyasini 0 dan 100 gacha hop bitirish uchun полный konstruksiyadan tortib hamma запчасть lari bizda mavjud. Ko'pchilik o'zi o'rnatishdan qo'rqadi. Biz sizlarga ajoyib taklif beramiz. Bu taklifimiz shundan iboratki, bizdan mahsulot sotib olasizlar, biz sizlarga malakali ustalarimiz tomonidan quyosh panelini o'rnattirib beramiz. Qishning qaynoq aksiyasidan foydalanib qolinglar. Bu aksiyamiz yilning 5 yanvargacha amal qiladi. Eng asosiysi, hop, bizdan quyosh paneli sotib olgan har bir mijozlarimizni onlayn monitorlarini qilib beramiz. 0 dan 100 gacha bizdan maslahat olib turishadi. Eng asosiysi, quyosh panel, invertor, kabel, avtomatlarimiz uchun o'sha rasmiy kafolatni biz sizlar uchun beramiz. Qadrli mijozlarimiz qiynalmasligi uchun zanglamaydigan, 10 yildan 15 yilgacha garantiyasi bor оцинковка metallarimiz ham o'zimizda наличие da bor. Mana, hop, buni temirdan afzalligi, temir 2 yil, 3 yilda korroziya qiladi. Bu temirimiz 10 yil, 15 yil, 20 yil bemalol kafolatli siz uchun xizmat qiladi.